Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sizlar bilan internetdan pul ishlash kanali. Do'stlar, kecha va'da qilganimdek, daromad bo'yicha bepul kurslarni kanalimizga, Telegram kanalimizga tashlab boraman va sizlar foydalaninglar degan maqsadda video qilgandim. Shu videomga javoban mana bugun 2,5 gigabayt bo'lgan kursni tashlayapman, do'stlar. Kimda uyda Wi-Fi bo'lsa yo interneti bo'lsa, bemalol tortib foydalansanglar bo'ladi mana shu ushbu kursdan. Yana 3 kun oralig'ida, 3 kundan keyin yana boshqa kurslarni tashlab jo'nayman, do'stlar. Iloji boricha foydalaninglar, do'stlar. Kurslar ingliz tili va rus tillarida bo'ladi. Kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. 38 ta obunachimiz bor ekan. Do'stlaringizga ham ulashib qo'yinglar va kanalimizda obunachilarni ko'payishiga hissa qo'shinglar. Obunachilarda ko'p bo'lishi menga muhim emas. Muhimi son emas, sifat muhim. Qanchalik bizni yonimizda qoladigan, ya'ni internetda haqiqatdan ham daromadga chiqib, результат qilib, bir-birini qo'llab-quvvatlaydigan insonlar bo'lsa, bizga yetarli. O'ylaymanki, sizlarga kurs manfaatli bo'ladi. Foydalaninglar, do'stlar. Bundanda qiziqroq kurslarni hali oldinda tashlab boraman. Xayr, salomat bo'linglar.